mana shu tomon krilovda bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Zapas balonlari bor. 265 000, 225 km. Xaridor bor. 100 dollar so'rayman. Chamber yo'q, rul ham oddiy rullardan. Sodir qo'y. Baribir bu mashinani sotib. Mana birinchi Nexia 2 avtomobilimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu krilovda bor va kapot ozgina kraskasi bor. Boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari o'rta holatda. Oga motorlari qanaqa buni? Hadovlari yaxshimi? Motor haqi to'lamaydimi? Xijolat qildirmaydi, ha? Muammosi yo'qmi? Akkumulyatorchi. Akkumulyator ham yaxshi holatda. Salon prostoy. Nexia. Birinchi pozitsiya Nexia 2. Rul ham oddiy holatdagi rul. Mexanik korobka. Audio sistemalari. Xo'p, yurgan yo'lini ko'ramiz. Yurgan yo'li 67368 km. Salonlari. Temir gaz balon. Aka narxini qancha deyapsiz? 8000 deyapmiz. 8000 dollar. Buncha qimmat aytayapsiz, aka? Ancha baland emasmi? Yo'lda qiling, xaridorlar bor. Qancha atrofda kelishamiz? Kelishamiz. Yo'q, ayting, men bilan kelishasiz. Xaridorning o'rniga 7000 8000 orasidami? 5000 6000 orasida kelishaylik, aka. Yaxshi narx bo'ldi. 5500 dollar. Nima dedingiz? Qanchaga berasiz? Bo'ladiganlar oxirgisi. Kelishamiz. Yo, ayting. Aka, bo'ladiganlar qanchaga berasiz? 7600. 7600. 7000 tekis beramiz. Nima dedingiz? 7000 ham bo'lmaydimi? 7200 dollar. 7230 dollar. 50 kecha 7250. 7500 bo'pti, aka. Sizdan 100 dollar so'radim. Bo'ladimi? Yo'q. 7500. 7500 ham bo'lmaydi. 7600 dollar. Telefon raqamingiz? 99. 99lik. 978. 47. 47. 01. Rahmat, salomat bo'ling, aka. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi top toza. Balonlari o'rta holatda. So'rayman, a? Aka, motorlar muammosini aytaveriz. Motor muammosi yo'q. Bir muammosi yo'qmi? Nega muammosi yo'q? Akkumulyatorchi. Yaxshi. Demak, bozorga tayyorlagansiz. Gaz rasxoti qancha bo'lyapti? Gaz rasxoti? Ha. Qancha kilometr yuryapti? 350 da? 350 km yuradi, ha? 100 talik gaz balon. Temir gaz balon. Temirmi? Lux konditsioner. Konditsioner ishlaydi, aka? Konditsioner. Rul gidravlika. Aka, korobkalarda muammosi? Yo'q, yo'q. Muammosi yo'qmi? Yo'q. Aybi nuqsoni bo'lsa aytaverasiz. Qancha deyapsiz narxini? 30000. Yurgan yo'l chiqmadi-ya? Yana bitta aylantiraman. Demak, yurgan yo'li 49148 km. Narxini qancha deyapsiz? 9000 ham bor. 9000 kami bor, 6000 atrofida kelishib qolamiz. Temir gaz baloni qana bu? Zapas balonlar uchun. Zapas balonlari bor ekan. Raqam, qayerniki raqam ko'rdim? Demak, shu yerniki. Qancha atrofda kelishamiz, aka? 6200 dollarga berar ekansiz-da? Yo'q. Qanchaga berasiz? Bo'ladigan. Bo'ladiganini aytaman. Bo'ladiganini ayting, men so'rayman. 8200. Undan kamaytirmaysiz. 7500 ham bo'lmaydi. 7600 ga hozir
2016 Nexia 2 ko'rdik. O'sha narxda berarsiz 7600 ga. Kraskasi bo'ldimi? 8200 dollar so'radi. Sizdan 200 dollar so'radim. Bo'lmaydimi? 100 dollar so'rayman. 8100 dollar. O'tib bering xaridor narx. Bugun sotib olasiz, xudo xolasa. Demak 8200 dollar. Telefon raqamingiz 94 275 2224. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu tomon krilovda bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari o'rta holatda. Aka, ma'lumotlarni so'raman, yaqinroq kelib olasiz. Motorlarini qanaqa qilyapsiz bola? Sonus motor bu. Qanaqa? Lux konsiler. Motorlar qada bo'lsa? Zo'r motorlar. Zo'rmi? O'rta holatda. Avtoylaymaydimi? Yemaydi. Muammosi yo'q, rasxod yo'q. Akkumulyatorchi. Yaxshi akkumulyator. Gaz rasxod qancha bo'ladi? Nechi kilometr? Gaz rasxod 350 yuradi. 350 km yuradi, ha? Yoniga 400. Muammosi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Lux konditsioner, rul gidravlika. Karobkalarda muammosi yo'qmi? Yo'q, bosh nima muammo yo'q. Qancha deyapsiz aka buni? Ikkalamdan o'tiraman o'ta. Mashinalar narxi ko'tarilib qoldimi? 94954 km. Temir gaz balon ha bu. Temir gaz balon. Zapas balonlari bor. Aka, qancha atrofga kelishamiz? 7.5 mingdan o'tmayman. 7.5 mingdan o'tib berasiz, demak 6.5 mingga berasiz. 6800 dollar. 6600 dollar, 200 dollar so'rayman. Nima dedingiz? Barakami? Aka, oxirgi narxi 6800. 6800 dan o'tib bermaysiz. 6750 ga ham bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Bo'lishi 6800 dollar. Telefon raqamingiz? 91 364. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi 10% kraskasi bor. Yangi balonlar, yangi holatda. Aka, oldi orqasidan urilmaganmi? Yo'q. 1.6 motor. 1.6 motor, konditsioner. Aka, bu motorlarda muammosi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Qada bo'lsa? Qada bo'lsa. Avtoylaymaydi motor. Akkumulyatorchi? Yangi. Yaxshi holatdami? Yaxshi, zo'r. Yangi. Gaz nechi kilometr yuryapti? Rasxodi? 300 km. 300 km yuradimi? Ozgan rasxodi bor ekanda. Lux konditsioner. Rul gidravlika. Karobkasida muammosi yo'qmi? Demak, rasxod yo'q, ha, aka? Yurgan yo'li 265 225 km. Qancha deyapsiz narxini? 6200 o'tib beraman, ota. 6200 dollar kami bor. 5800 sotdim. 5200 sotdingiz. 8200. Temir gaz balon. Zapas balonlari. Zapas balonlari yo'q, kulishka ham yo'q. Oka, 5300 dollar qildim. Qancha atrofga kelishsiz? Eng orzom mamma bu. 5800. 5800. O'tib bermaysiz. Yo'q, yo'q. 6200 narxati ham bor. Sizning hurmatingiz 5600 dollar qildi. Yo'q, yo'q, sotang. 5800. Xaridor bor. 100 dollar so'rayman. Yo'q. O'tib bering endi. 5800 dollar kam yo'q, ha? 50 ga kam yo'q. Demak, telefon raqamingiz 91 368 0074. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Aziz do'stlar, joylar to'r bo'lgani uchun syomka sal qisqaroq bo'lyapti. Hajmi. Kraskasi shu orqa krilovda bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari zavoddan chiqqan balonlari bilan turibdi, o'rta holatda. Aka, motorlari qada bo'lsa? Son qanaqa motor bu? Sonus gibrid. Sonus gibrididanmi? Ma, qada bo'lsa qanaqa buni?
Yaxshimi qadavos? Qadavos yaxshimi? Motor avtol yemaydim. Endi bozor so'rab qo'ygan yaxshi. Akkumulyatorlarchi? Vladna o'zi. Gaz o'rnamaganmi hali? Yo'q, benzin. Benzin, ha? Luks konditsioner, konditsioner bor. Konditsionerda muammosi yo'qmi, aka? Yo'q. Korobkachi? Ya, vladna ham yo'q, 20 ta turmaydi. Qana yildan kelgan. Orqa oldan kaltak yemagan ha. Yurgan yo'li 24943 km. Rul gidravlika. Zapas balon tushmagan ha. Oching ko'rsatingchi. Zapas balonlar tushmagan. Aka bunga gaz o'rnatish kerak ekan. Xarajatlar bor. Qancha qilib berasiz? Men bilan kelishasiz. Xaridori bor. Obunachilar o'rniga men kelishaman. Qancha qilib berasiz? Pulini? Boshqa viloyatdan ham bor. Kerak bo'lsa bugun sotasiz, xudo xolasa. 7200 bersin. 7200 dollar sal balandroq. Qancha beradi? Yo'lda qilar. 6200. Yo'q, past. Zo'r narx bu. Yo'q, past emas. O'zi bu safar sal namoyon mashina narx ko'tarilib qopti, men sezdim. Yo'q. Sal yo'lda qilaylik. 6250 dollar. Qancha qilib berasiz? 7200 sotolar. 7200 dollar undan kam yo'q. Aka yo'qsa 200 dollar so'rayman. 7000 dollar. 200. 200 dollar so'radim. Berdingizmi? Berdingiz ha. 7000. Naq. Til bor aka mingiz? 279. 90. 97. 90 279. 07. 07. 58. 58. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi shu kapotida bor. Boshqa yerga kraska tegmagan. Aka nima sababdan kapotga kraska tekkan? Yo, kaltak yeganmi? G'isht tushgan. Balonlar o'rta holatda. Sonus gibrid motor. Motorlari qanaqa qadov esa? Yaxshi, to'g'ri. Yaxshi holatdami? A'lo darajada. A'lo darajada. Muammosi yo'q. Muammosi. Hijolat qildirmaydi. Akkumulyatorchi? Yangi. Muzlab qolmaydimi? Ayniqsa qish mavsumida gaz rasxodi. Qancha bo'ladi? 300 km'dan oshib yuryapti. Super luks benz konditsioner. Oyna ko'targichlar avtomat. Rul gidravlikami yo prostoy? Gidravlika rul. Korobkasida muammosi qanaqa? Muammosi yo'qmi? Qancha deyapsiz narxini? Narxini qancha deyapsiz? Yurgan yo'li 237 000 167 km. 200 km'dan oshib yuribdi. Narxini qancha deyapsiz? 6000 kami bor. Deng kelishaylik. Bunaqada kelisha olmaymiz, aka. Yili ham 2015 ekan. Sar yo'lda qilasizmi? Temirmi, gaz balon, kapronmi? Temir, gaz balon. 2013 yili. Yili nechi dedingiz? 2013, ha? Qancha atrofda kelishib qolamiz? Shu kamgina tushiraman, xolos. 6 yarim. Qancha tushib berasiz? 6 mingga berasiz. Yo'q, 6 yarimdan tepada gapirish. 6 yarimdan tepada. 6 yarimni so'radim. 6600 dollar. 100 dollar qo'shdim. Xo'p, deng endi. Qo'shing, yana ozgina qo'shing. Aka, 6650 dollar. 50 dollar qo'shdim. Sizdan 50 dollar so'rayman. Nima dedingiz? O'shanga bo'lsa. Kelishdingmi? O'sha 6700 ga bo'ldi. 6700 dollar oxirgi narx. Telefon raqamingiz? 91. 91li. 341. 57, 57. Rahmat, salomat bo'ling, aka. Bugun qanaqadir savdo yurib qolganmi deyman. Ko'pchilik syomka qildirishga unamayapti. Hayronman. Har safar bunaqa bo'lmasdi. Mayli, davom etamiz. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlarimiz o'rta holatda. Aka, motorlari 1.6mi? 1.6. Bu motorlar muammosi qanaqa endi? Muammosi yo'q. Muammosi yo'qmi? Qadovasi yaxshimi? Hammasi yo'q. Motor avtol emas, akkumulyatorchi. Akkumulyatorga. Zavod qilsa bittadan oladim. Bittadan. Gaz rasxod qancha bo'ladi? Nechta kilometr yuradi? 300 km. 300 km yuradi-a? Temir gaz balon. Salom, prostoy. Konditsioner yo'q, rul ham oddiy rullardan.
Aka korobkasida muammosi. Korobkasidagi muammosi? Muammo yo'qmi? Demak, bozorga tayyorlangan mashina. Yurgan yo'li qancha bu? 210 km mi? Qancha deyapsiz narxini aka? $7,200 kami bor. Qancha kami bor? $1,000 kami bor. Temir gaz balon. Yurgan yo'lni balonlar bor. Aka, qancha atrofda kelishamiz? 7000 dan pastroq, demak 5.5 ming atrofiga kelishib qolamiz. Qancha atrof? 6 ming atrofiga kelishamiz. 6 ming, demak $6,000. Aka, 6 mingga berasizmi? $6,000ga? $6,200 qildim. Qanchaga berasiz? $6,500ga berasiz. Sizdan $300 so'rayman, bo'ladimi? $300 so'radim. Bering. Baraka ustiga savdo qilib qo'ying. Baribir bu mashinani sotib, bitta Cobalt'ni Lacetti olasiz. Cobalt oldim. Oldingizmi? Xarid qildingiz. Demak, buni arzonroq sotib olasiz. Bari ishingiz bitgan. Qanchaga sotasiz? El bozor nima ko'tarsa shu. Bozor ko'taryapti o'zi. 6300. $100 qo'shdim, $200 so'rayman. Xaridor naqd. Boshqa viloyatdan ham bor. Naqd pul bo'yicha gaplashamiz. 6300 sotildimi? Lopa. Meni ko'rsa. Aka, $100 so'rayman, bo'ladimi? Meni ko'rsa mashina. Demak, $6,500. Telefon raqamingiz? 94lik. 905. 902200. 9200. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari o'rta holatda. Aka, motorlarda muammosi bo'lsa aytaverasiz. Hadovi yaxshi. Hadovi ham. Motor avtor yemaydimi? Yo'q. Gaz rasxod nechi kilometr yuryapti? 330 atrof yuradi. Akkumulyatorchi? Akkumulyator zo'r. Yaxshimi? Простой. Rul gidravlika. Qancha atrofda kelishamiz endi? Narxini qancha deyapsiz buni? Korobkasida muammosi. Yo'qmi? Yo'q, yo'q, hech yo'q. 89304 km yuribdi. Bo'ladigan narxi? Ozgina. Temir gaz balon. Zapas balonlari. Zapas balonlari bor. O'tib beramiz. $7,500 o'tib berasiz. Qancha o'tib berasiz? $6,500. $1,000 o'tib beras. Yo, yo. Bozor baribir $1,000 o'tib beras. Qancha atrofga kelishib qolamiz? 6,5 ming. Yo'q, 7,300. 7,300 ga beras. 7,000 ham bermas. Tekis qildim bo'pti, xo'p. Men erkakchasi qo'shdim. Tekis $7,000. 7,100. 7,100. Men ko'taryapman, tushmayapsiz. $100 so'rayman, $7,200 berdingizmi? Xaridorni. Naqd pul bo'yicha gaplashing. Naqd pul bo'yicha gaplashaylik. Telefon raqamingiz? 93li 671 8200. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi avtomobilimiz Nexia 2. 2009-yilda ishlab chiqarilgan kraska shu kapot ustida bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari yangi holatda, ko'rib turganingizdek. Motorlari qanaqa? Tolstram bo'ladi. Hadovchi. Hadovchi. Yaxshimi? Motor avtol yemaydimi? Yo'q, yo'q. Akkumulyatorchi? Akkumulyator yangi. Yaxshi holatdami? Muammosi yo'q. Gaz rasxod qancha bo'lyapti? Nechi kilometr? 350-370 km yuraveradi, ha? Luks konditsioner, rul gidravlika. Korobkasida muammolari? Yo'q, yo'q. Muammosi yo'qmi? Yurgan yo'li 345 179 km. Narxchi? Narxini qancha deyapsiz? $6,000 kami bor. Qancha kami bor? Gaz kapro.
Akan chaqirib yuborasizmi? Men kelishaman hozir. Kapron gaz balon, balonlar, zapas balonlar bor. Aka kelishib qolinsa, temir gaz balonga alishtirib berasizmi? Beramiz. Almashtirib berasiz. Bo'ladigan narxi? Temir gaz balon qo'y desa $6,000 beramiz. $6,000 berasiz. 5,5 ga bermaysiz. $5 so'radi, $500 so'radi. Yo'q. O'tib bering. Xaridorlar bor. Baraka ustiga savdo qilib qo'ying. Qancha atrofda kelishib qolamiz? $58 beramiz. $100 qo'shdim, $5,600. Yo'q. $5,800. Sizga ham emas, meniki ham emas. $5,700 berdingizmi? Xaridor naqd pul bo'yicha gaplashdik. Mashg'ulotda. Nima dedingiz? Temir gaz balon qo'yib berasiz, $5,700. Yo'q. Boshqa viloyatdan ham bor xaridorlar. Demak, $50 qo'shdim. Berdingizmi? $50 so'rayapman, aka. $5,800 oxirgi narx. Telefon raqamingiz 366-8700-91-91-91-91. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi shu taraf krilosida bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari yangi holatda. Aka motori qanaqa buni, yaxshimi hadovoylari? Hadovoysi yaxshimi? Tinniq 15 daqiqa. Avtol yemaydi? Yo'q, qatr beradi. Akkumulyatorchi? Yangi akkumulyator, 4 balon. Gaz rasvoti? Gaz rasvoti. Kimir gaz? Kilometr. Kimir gaz? Bilmadim, endi o'lchaganmi? Demak, o'lchab ko'rmagansiz-a? Yangi kecha oldim. Lux 5 konditsioner, rul gidravlika. Aka narxini qancha deyapsiz buni? 6000 debdim. Karobkalarda muammosi? Hech qanday muammosi yo'q. Olib ketib tekshirib. Hech qanday muammosi yo'q. Bilan beraveradi. 293 ming yurgan ochingni kan. Yurgan yo'li 293,345 km. Qancha atrofda kelishamiz? Temirgaz. Qancha atrofda kelishamiz? Temir gaz balonlari bor. Zapas balonlari ham bor-a. Aka qancha atrofda kelishib qolasiz? Qancha deyapsiz? 6000 deyapsiz. 6000 deyapsiz. 5,5 ga berasiz. 58 dediniz, $5,800 dediniz, ben sizden $300 so'rayapman. Nima dediniz? Xaridorlar bor, naqd pul bo'yicha gaplashdik. $5,600. Telefon raqamingiz 219-19-14-14. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi mashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Balonlari o'rta holatda. Motorlari 1.6. Qadovoy qanaqa buni, aka? Yaxshimi? Ishlar mashinasi. To'xtang siz. Muammosi yo'qmi? Avtol yemaydi motor. Akkumulyatorchi? Akkumulyator ham muammosi yo'q. Usta ko'radigan ahvolda emas. Yangi mashina. Gaz rasvoti qancha bo'ladi? Necha kilometr yuradi? 100 yurar ekan. 300 km atrofida yuradi. Салон простой, руль гидравлика. Коробкаларда муаммос йок. Салонлары. Юрган йолы. Юрган йолы 101,445 км. Канча атрофда келишип қоламиз? Канча деяпсиз нархини? $7,500 kami bor. Gaz, temir gaz balonmi? Temir gaz balon. Zapas balonlar bormi? Hamma narsasi bor. Atrof qancha atrofda kelishib qolamiz, aka? Qancha deyapsiz? $7,000dan balandroq. $7,000 ga bermaysiz. Yo, bermayman. $7,000 yaxshi narx bo'ldi. Baraka ustiga savdo qilib qo'ying. Xaridorlarim naq, xaridorlari bor. Nima dedingiz? $7,000. Sizdan $100 so'rayapman. $7,000dan balandroq dedingiz. $100 so'rayman. Mashina zo'r, zo'r mashinalar ko'p. Nima dedingiz? Demak, $7,000dan balandroq qanchaga berasiz? $7,100mi? $7,300. Telefon raqamingiz 279-279-89-89. Rahmat, salomat bo'ling.
Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari yangi holatda. Motorlarda muammosi yo'qmi? Aka, motorlarda muammosi yo'qmi? Yo'q. Avtol yemaydimi motor? Muammosi bo'lsa aytering to'g'risini. Akkumulyatorchi. Akkumulyator ham yaxshi. Benzin, gaz o'rnamagan hali. Lux salon, konditsioner bor, rul gidravlika. Korobkalarda muammosi yo'qmi? Narxi qancha deyapsiz buni? 7800 dollar. Ancha balanmasmi aka? Yurgan yo'li 46204 km. Qancha atrofida kelishib qolamiz? Benzin, hali gaz o'rnamagan. Balonlari, zapas balon tushmagan hali. Qancha atrofda kelishamiz aka? 7300 bo'lsa, obunachilar o'rniga men kelishaman, naqd pul bo'yicha gaplashishadi. Naqd pul bo'yicha 7300. 7300 dollar. 7000 ga ham bermaysiz. 7100 dollarcha. Bizdan 200 dollar so'rayapman, baraka ustida. 7200 dollar, 100 dollar so'radi, berdingiz ha? Kelishdik ha? 7200 dollar. Xaridorni qo'ng'iroq qilishadi, naqd pul bo'yicha bo'ladigan narxi bo'yicha gaplashib xarid qilishadi. 7300 dollar kam yo'q. Telefon raqamingiz 99-li 395 yana ichida 95. 95 95. Rahmat, salomat bo'ling.